Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ko'rsatuvga chiqir ko'rsatuv orqali yana uchrashib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni ajoyib iste'dod egasi Izzatbek Xoliqov tashrif buyurganlar. Izzatbek aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar yaxshimi? Allohga shukr, rahmat. Mana Namangan teleradio kompaniyasi orqali juda ham ko'p teletomoshabinlar, ayni vaqtda Oltin zamin radiosi orqali tinglovchilarimiz ham bizni bugungi ko'rsatuvimizni jarayoniga guvoh bo'lishadi va tinglab borishadi degan maqsaddamiz. Va bugun studiyamizda sizga yaqinlaringiz, do'stlaringiz, ustozlaringiz tashrif buyurishgan, ularga ham yaxshi kayfiyat tilaymiz. Jonli ijrodan, demak, asl jonli ijrodan bahramand bo'lishga tayyormiz. Rahmat. Xudo xolasa. Ayni vaqtda ko'rsatuvimizning nomi bizga ko'rsatuvgacha sir deb nomlanmaydi. Izzatbek aka, mana shu darajaga yetib kelishingizgacha bo'lgan fursat haqida gaplashamiz va ayni vaqtda teletomoshabinlar, siz uchun qadrli bo'lgan insonlarni bir bilmagan xabarlarni yetkazamiz, ana shu sirlardan boxabar etamiz degan bir niyatdamiz. Baholasa. Keling, bugungi ko'rsatuvimizni bir ko'tarinki shukuhda boshlash uchun chiroyli bir qo'shiq bilan, jonli ijrodagi bir xonish bilan boshlab bersangiz. Marhamat, xudo xolasa. Qanday qo'shiq ijro etib berasiz? Biz ustozimiz Sherali Jo'rayev qo'shiqlaridan olganmiz. Shu qo'shiqni bir havola etamiz xalqqa. Qaysi qo'shiq? Qo'ldan kelgancha nima desak bo'ladi? Ijro etdik. Ayblarga uzr so'raymiz. Kamchiliklarga. Kamchiliklarga. Qaysi qo'shiq ijro qilasiz? Tarahhum aylangiz. Xo'p bo'ladi. Birgalashib tinglaymiz. Demak, ko'rsatuvimizni ko'tarinki shukuhda boshlash uchun. Marhamat, siz esa musiqiy maydonga taklif etamiz. Benavolarga tarahhum aylangiz, lutfagar yo'qdur g'azab bilan takallum aylangiz. Gahbek, gah past giryon ursangiz ushoqni, qosh kirmasiz nihon bor tasabbudun aylangiz. Biz fana tuprog'i bo'ldik, dayrarayi ahli zuhd, xonaha sahnidasiz bahsi taqaddum aylangiz. Ey mug'anniylar navoiy, mast edi kech uyg'onu, oni uyg'otmoqqa bir dilkash tarannum aylangiz. Mug'anniylar navoiy, mast edi kech uyg'onu, oni uyg'otmoqqa bir dilkash tarannum aylangiz. Sunbulim leyli oshirdi yeri ani rasvoyima, Mecnun kanatmış lale kumrayı.
kara közgüsüdür. Bir sar men, bir sar yaz. Çiraksın kırgızı, öltürgüzü zevaymaz. Gün okşatmam ki yarımda güya bağıra. Yüz beni köngülüm için bülbülü şeydaymaz. Yüz beni köngülüm için bülbülü şeydaymaz. O'z o'rindig'ingizni egallab olishingiz mumkin. Barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Hozir ishonamizki, teletomoshabin va tinglovchilarimiz ham sizni jiroyingizdagi mana shu chiroyli bir qo'shiqni tinglab, haqiqatda munosib baholarni berib borishyapti. Sozandalaringizni mahoratlariga ham ko'z tegmasin. Juda ham ajoyib uyg'urlikda chiroyli bir qo'shiqni ijro etdingiz. Ustoz san'atkor Navoiy, demak, davlat mukofoti sovrindori, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev ijrosidagi qo'shiqni kuyladingiz. Lekin nafasingiz, yo'nalishingiz O'zbekiston xalq artisti Nuriddin, demak, Haydarpuk yo'nalishlarga, yo'llarga tortyapti. Ha, ha, to'g'ri. Rahmat. Endi biz nima desak bo'ladi? Shu ustozni yo'nalishini olishimizga sabab bu
Nima desek bo'ladi? Xo'p. Sherali Jo'rayev qo'shiqlarini ham aytamiz. Ustozlar qo'shiqlari ko'p. Hamma insonlar qo'shiqini aytamiz, san'atkorlar qo'shiqini aytamiz. Lekin Nuriddin Haydarovga bir mehrim boshqacha. Oxiratlarini obod qilsin. Yaxshi inson edilar. Uchrashganmisiz? Ha, albatta. Duolarni olgansiz. Kichkina edik unda. Ana shu yoshingizda. Bu ham endi sirda. Teletomoshabinlarimizga bu ham 9 yoki 10 yosh edi. Otam bilan borganman. Demak, dadangiz sababchi bo'lgan. Oilada ham san'atkorlar bor. Oilada dadam san'atkor o'zi. Dadangiz san'atkor. Ustoz odamiz. Bizning yo'nalishimiz o'zi san'atkorlikka yo'q edi. Nima desak bo'ladi? Prosta hobbi desak bo'ladi bu narsani. Ha, hobbi. San'atga kirib kelishimizga sabab shu bitta qarindoshimizning to'yini tizganmiz. Sizning kasbingizmi o'zi? Farmatsevtika. Ha, tibbiyot sohasida, farmatsevtika sohasida faoliyat olib boryapti hozirgi kunda ham. Hozirgi kunda. Bu demak sevimli mashg'ulotingiz. Albatta. Qo'shiq ijro etish va kuylash. Qoyil bitaqasiga kelib. Bu ham sir edi mana hozir hozir bo'ldi. Va bu endi mana bu ijro yo'lingizni aynan Nuriddin Haydarovni yo'llarda ijod qilishingizga sabab otangiz ekanlar. Ularni ham yo'llari, nafaslari mana shunga yaqinmi? Ha, albatta yaqin. Yaqin. O'zimdan ko'ra ko'proq otamga yaqin. Dadangizga. Bularni bir turtkilari bilan san'at yo'liga kirdingizmi yoki o'zingizda biz san'at yo'liga kirishimiz biz biznesda yurganmiz, san'at yo'liga kirishimiz qanday bo'lgan? Bir qarindoshim to'y qilgan. O'sha to'yda aptechka futbolkalarida torlar tushar, bitta qo'shiq aytganmiz. Shundan keyin to'yga chiqib ketdik. Demak, talab kuchaydi. Talab kuchaydi, ha, talab kuchayib ketdi. Endi nima desak bo'ladi, shu Alloh yuqtirgan ekan. Hozir teletomoshabinlarimiz bu Izzatbekni yo'li, yurug'i boshqa ekan san'at sohasida, san'at yo'nalishida, lekin bir katta hofizlarga o'xshab torlarni ham chiroyli bir albatta chalyaptilar. Bu bunga qanday erishganlar bunday iste'dodga? Qaydir bitirdingizmi san'at yo'nalishida, qaydir tahsil oldingizmi? Yo'q, san'at yo'nalishidan tahsil olmaganman. Otamdan tahsil olib yurardim uyda. Bosta qiziqish uchun. Torni o'sha bir 3 oylarda o'rganganman. 3 oyda. Lekin hech kim ishonmaydi. Hech kim ishonmaydi. Torni ushlashni ham bilmasdim oldin. Mana shu inson guvoh. Sherali akamiz guvoh, Yusupar akamiz guvoh, Olib akamiz guvoh. Tarchalishda birinchi to'yga olib chiqqan insonlarda shular biladi. Ha, buni o'rgatishdimi? Kim o'rgatdi sizga? Bilmadim endi torni. O'ziz eshitib, eshitib. Ha, eshitib, eshitib. Mana bu menimcha teletomoshabinlarimiz ham hozir hayratda turishgandir. Bu qonda bor bo'lsa kerak-da shu nasl va albatta otangizdan yuqqan bir iste'dod, sizda bor bir qobiliyat haqiqatda yuzaga chiqqandek bir bu ko'pchilikka afsonadek tuyuladi. Aslida-da. Demak, sizga bu torcholish yo'nalishida hech kim bir o'g'it bermagan, hech kim sabab bermagan. Mana bu notalar bo'yicha masalan, hech kim sizga ta'lim. Uyda ham o'tirardim, torchob o'tirsam, dadam iplasang chol derdi. Shu iplab chop ketganmiz. Qoyil. Izzatbekka keling, hozir yana bir sizni nafasingizda chiroyli qo'shiqni eshitsak. Albatta. Qo'rdi ustozingizni esladik. Ustozimizni qo'shiqlaridan bir yodga olib eslaylik. Nima deysiz? Mayli, mayli. Qaysi qo'shiqni eshitamiz? Oy yuzlik desam seni. Birgalashib eshitamiz qadrli teletomoshabinlar azizlar, ko'rsatuvgacha sir ko'rsatuvi davom etadi. Sam seni
Zabek Xoliqov, rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, tashakkur. Aysel tomoshabinlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Demak, ko'rsatuvgacha sir ko'rsatuvini kuzatib boryapsiz. Sizda bir yaxshi imkoniyat bor. 17:00 qisqa raqamlariga xonandamiz Izzatbek Xoliqovga bildirgan munosabatingiz, fikringiz yoki bir taklifingiz, talablaringiz bo'lsa, bemalol taqdim etishingiz mumkin. Shu o'rinda yaqinlaringizga ham o'zingizni, tilaklaringizni taqdim etish imkoniga egasiz. 17:00 qisqa raqamimiz Lotin alifbosi TV yoki oltin so'zini qo'yishni unutmasangiz bo'ldi. Hozir Izzatbek studiyamizda siz uchun qadrli bo'lgan insonlar ham ishtirok etishyapti. Ya'ni mana tog'ajoningiz, tashrif buyurganlar Zuhriddin aka, Ibrohimjon akalar, xush kelibsizlar. Zuhriddin aka, marhamat, mikrofonni qo'lingizga ushlab, endi bir Izzatbek akani bir ikkita bir sirlarini oshkor etsangiz. Tele tomoshabinlar, mana bugun Izzatulloh Xoliqovning san'atidan ashullardan barhamat bo'lyapmiz. Bu yigitni dadalari Ismoiljon Xoliqov meni shogirdim bo'ladi. Bu o'g'illari ham o'sha ko'p narsani aytmadi. Shu billa to'yga borib urganib, torcha olib 3 oy dedi-ku. 2 yilda urganganimiz aslida. Mana Izzatbek ya. Taqo aytibordi. Haqiqatan mana odamlar hozir san'atga, san'at bilan tanishda borib, ruxsat so'ra boshqa qilyapti. Bu Nuriddin Haydarov degan O'zbekiston xalq artisti bo'lgan. Haqiqatan to'g'ri gapirib aytdingiz. O'sha odamni haqiqiy shogirdi. 15 yoshida Ismoiljonni dadalarini shu bilan san'atga biz Noringa kelganda bilan qo'shganman. Ismoiljonni istab qo'yganman, ikkarsiga solib, bosh yerim konsert qilib ketib o'rgan ekan. To'g'ri istab topib olganman. Shunda bu kichkina bola edi. O'shuning uchun juda san'atlardan mana shu Norin xalqi, O'zbekiston xalqi hozir barhamat bo'lyapti. Bular jiva aytadi, o'zbekchasiga jonli jiro. Jonli jironi aytadi. Bular hech qachon panagramma aytmaydi. Dadasi ham shunaqa bo'lgan. Bu siz talabingiz bo'lganmi? Jonli jiroda xizmat qilasan xalqqa deb. Tordi ushatgan men bo'laman qo'lingiz. Otamga tordi ushatgan yo'q. Men uchun buni ham ushatgan, buni ham aytmadi amalda. Shuning uchun sizga so'z berdim-da. Rahmat. Hamma sirlarni ochib qo'ysak bo'ladi. Kelajagi bor yigit. Xushmuomala, juda muomaladan ham juda birinchi o'rinda turadi. O'zini mehnatini ayamaydi, do'sti birodarlar to'yiga bekarga boradi to'yiga. Nasillarni ham aytib qo'yayin. Kelajagi bor yigit. Jonli ijroni yo'qotmasin, shuni tilakdoshimiz. Rahmat. Sizga nabira shogird bo'ladi ekanlar-da? Nabira shogird, haqiqiy. Haligi unaqa pardelka emas. Umrlari uzoq bo'lsin. Ota-onasiga mehribon bo'lsin. Dadalari hozir Amerikada. U yerda san'at bilan shug'ullanib turibman deyapti. Xudo xolasa yaqin kunlarda keladi. Nevara to'ylarni qilamiz, xudo xolasa. Albatta. Salomat bo'ling, rahmat, tashakkur. Mana Izzatbek aka sizga bildirilgan fikr eshitdik. Hozir mana yana bir tog'ingiz alohida bir so'zlar bo'lsa, marhamat, eshitamiz. Xush kelibsiz. Men. Assalom. Aha, gapiravering bemalol. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bugun mana shu jiyanimiz, jiyanim bo'ladi. Izzatbek Xoliqov. Bu shoira singlimda o'g'illari Ismoiljon o'g'illari.
Çünkü terbiye kılgın otenesiye rahmet. Bu bir de sırda etmedi rahmetullah. Ettiğiniz yok. Özü kan da vardı. Otası İsmail Can özü koşucu. O koşuk indi. Adamın ruhiyatını kütar uçu. Dillerini dilge bağlı uçu. Bir çerçekende bir dem al uçu. Şu koşuları içip, şu ne kadar koşuları içtiğimiz daimden. Ümrü uzağı rızkılık olsun. Bu yenip de sırda etmedi. 2011 yılı da. İkimiz Taşken geçtiğimiz gerek. Taşken'e. şu yenip de ciğerini toyu kapaldı. Şu özümüzü Selman degen yerde. Aha. Şunu şimdi ertes yok. Sanatkar yok. Sanatkar yok da. Yok eken, uçak eken, etmeken eken. Şimdi eken İbrahim'e miyatım Yakup Yurahım tağasını. Esine çıkarttı. Şimdi eken ne kadarmış sen? Şu 30 gidesen toy dedim. Desem hana gibi. Mümmüm birinci madde o şey baş. Etme gelme çıkıyor. Yok onun geçe varma geller. Onun geçe toy böyle hiç kaya varmayın. Şimdi mettim İsmail Can dedim. Şimdi İzzet Bey dedim. Deden indi berber azın yukkan sen gidin. Karın da var dedim. Şu hadmesinden bir iki de aşırı edip yerlesen ki kötü var amca şuna dedim. Keç kosa gelmeyel dedim de. Ege vardık. Şunu ege işen sen gidin. Bana tevada huda abısı bunu kirip mikrofonu aldığı var geldi, ben taşkara geçip gittim köçeğe. Demek ki şunu ben teklif kıldım da onu iyi. Eğer eğitim yok olsa. Ben özüm... Şermada buluştan korkuyorum. Yurdum da şu an karasam bir taşla etti, iki taşla etti. Kiyin kelip, özümün kelip, özünü kuçaklayıp bunu tabiklayıp, o şey birinci demeden. Şu, demek... şu bana 2011 yılıydı o şanda. Bana 10 yıl bu yapmışım. Dara vakti etkisi. Qadirli teletomoshabinlar azizlar, demak hozir ma'lum bo'ldiki, xalq xizmatiga chiqishga sababchi bo'lgan tog'alari bular, ha? Shunaqa bo'lgan endi. O'zlari biladi. Salomat bo'ling. İzzat beka, hozir mana juda ham chiroyli suhbatimiz davom etyapti. Sizda ham ota tomonidan ham ona tomon avloddan ham bu san'atga daxldor, ya'ni qonda bor ekan-da haqiqatan ham. Bu yerda tog'alaringiz aynan shu san'at yo'nalishida o'zlarining o'rinlariga ega bo'lgan xonanda Hofiz akalarimiz, undan tashqari bu yerda padari buzrukvoringiz, otajoningiz, to'g'rimi? Demak, hozirgi kundagi yangiliklar borasida gaplashsak, qanday ishlar bilan bandsiz hozir? San'atga ham e'tibor qaratyapsizmi yoki faqat tadbirkorlik bilan shug'ullanyapsizmi? Nimaga? San'atga ham albatta e'tibor beriladi. Chunki shu yo'lda ham Alloh yuqtirgan. Shu yo'lda ham yurishimiz kerak. Hozir mana bizga SMS nomalar, chiroyli bir sizga bo'lgan fikrlar taqdim etilyapti. 0391 abonentiga salom İzzat Bek, sizga demak omad tilab qolaman. Rahmat. Shohid Bek deyaptilar shekilli, yanglishmasam. Demak, alohida bir qadrdonlar nomidan alohida sizga omad tilayaptilar. Keyingi SMS nomamiz 2006 abonent egasi İzzat Bek, san'atingizga san'at qo'shilsin, ishlaringizga omad deya SMS'ga yakunlasaganlar. 9383 abonent egasi TV so'zdan so'ng SMS'lar kelmagan. 9150 abonent egasi İzzat Bek, ijodingizga omad, Andijon. Andijon viloyatidan demak Shuhrat akangizman deya SMS'ga yakunlasaganlar. Andijon viloyatidan Shuhratjon akangiz. Yana bir chiroyli nomi yetib kelgan. Ayni vaqtda 0035 abonent egasi İzzat Bek, ijodingizga omad, rahmatulloh, sizga ham sog'lik omonlik tilayman. Demak, bugun alohida tabrigim bor edi, imkon bo'lsa. Umr yo'ldoshim bugun tavallud ayyomlari chin dilimdan muborakbod etaman. Hamisha farzandlarim va meni baxtimga sog' omon bo'lsinlar deya Otabek Usmonov o'zlarini SMS'lariga yakun yasaganlar. Rahmat, sog' bo'ling. 60-70 abonent egasi assalomu alaykum. Maza qilib o'tiribmiz. İzzatbekka omadingizni bersin. Oybek Ergashovman, Namangan tumanidan SMS, shunday chiroyli bir yakunlaganlar. Salomat bo'ling. Yana bir SMS nomi keldi. Aynan 0211 abonent egasidan İzzat Bek'den yana bir eshitaylik. Nuriddin Hamraqulov yo'nalishida deyaptilar. Haydarov. Nuriddin Hamraqulov deb qo'yibdi bu yerda 0211 abonent egasi. Lekin Nuriddin Haydarov yo'nalishida ijro qilyaptilar, qadrli teletomoshabin. Ayni vaqtda agar shu teletomoshabinlarimiz mazza qilib jonli ijroyingizdan bahramand bo'lishayotgan ekan. Albatta, rahmat. Keling, yana bir ijro qilib bersangiz. Mayli. Nimani ijro qilamiz? Ustozi qo'shiqlari Nuriddin Haydarov. Davlatin borida ikkisini yo'lga solganmiz. Aha. Qo'ldan kelgancha ijro etamiz. Marhamat, bir yalashib tinglaymiz azizlar.
Senge baxt omadları tilab turganlar Qolni qolga birib dostman deganlar Davlating gulin ye yayrab yurganlar Ishongan do'sting ham sotar ekan Davlating gulin ye yayrab yurganlar Ishongan do'sting ham sotar ekan Davlating borida parvonalari yo'llari iltizor poylaganlari hatto oyog'ingda bir bog'laganlari bir devor qo'shning ham sotar ekan bir kun hatto oyog'ingda bir bog'laganlari bir devor qo'shning ham sotar ekan bir kun bitti işlemiz mi? Aynen hazır bizden bitti işimiz. Güzel bir iken. Az aynen şu teklif bu yandı İzzet Bey'ke. Demek Narın'dan Vahabcan Eken Gizmen diye üzerine bir çıralı bir tanıştır geldi ve Dula'dan koşuğunu işteyle yalından rahmet diye hesabımız ki yakın yasa geldi. Yani şimdi bir çıralı namalar devam etti yaptı. Aynı vaqtda 9266 abonenti yas Zatbek yashang mazza qilib oila davrasida eshitib o'tiribmiz san'atingizga omad. Men demak chustanman SMSlar yakun yasaganlar salomat bo'ling. Mana shunday yo'nalishda davom etamiz. Qaysi qo'shiq jaroq berasiz? Ayronchi qiz. Ayronchi qiz. Marhamat. Xo'p, bular. Sotaradı yılda bir kız ayranı yine Sakız olup çekkesi gel ayhanı yine Sotaradı yılda bir kız ayranı yine Sakız
qaz olib çekkesiga rayhonigina Üstünü kürüp bizni yürek hayrangina Üstünü kürüp bizni yürek hayrangina Ayran çıkış kugül kanı ayranigina Ürgir ayın şekekde yürek hanigina Ayran çıkış kugül yana ayranigina Ürgir ayın şekekde yürek hanigina Kasa çeke büyük büyük Menge tutmaklarım büyük büyük Hayranın kasa çeke büyük büyük Menge tutmaklarım büyük büyük Daha kalır yürek yine büyük büyük Daha kalır yürek yine büyük büyük Hayran kız kıgılı yana hayranıydı Ülgül ayı şekeyle güne yanıydı Gülü yana ironina Ürgüla oyun şekeng de gerek halina Özgelerden ayran ingin olmaz mən hiç Ayran çıkış kügül yana ayran ingin Örgül ayın şekeng de girey han ingin Ayran çıkış kügül kanı ayran ingin Örgül ayın şekeng de girey han ingin Örgül ayın şekeng de girey han ingin Örgül ayın şekeng de girey han ingin Bek Xoliqov, rahmat, salomat bo'ling. Mana haqiqiy bir jonli ijroni geçti. Buni o'rni zavqi boshqachada Izzatbek aka. Albatta. Maza qilib tinglab o'tiramiz. Hozir studiyamizdagi mehmonlarimiz safida nuroniylar nomidan ham alohida bir mehmonim tashrif yurganlar. Adhamjon hoji otamiz xush kelibsiz. Mana endi bir fikr bildirsangiz shu xonandamizga, shu ijodkorimizga ijodlardan mamnunmisiz? Yaxshi bo'lyaptimi qo'shiqlari? Sanat bu şunday narsa ki insonning qalbini qo'zg'atadi da. Haqiqatda hozirgi berilayotgan qo'shiqlar haqiqiy bir o'zbekona so'zimizni boyligini ifodalovchi, tarbiyaga chaqiruvchi ajoyib so'zlar bilan yaratilgan. Men juda haqiqatda agar bu kishini ko'rmagan odam tashqaridan eshitsa Sherali Jo'rayev kelib qopti deydi. Juda ham ovozlari Ovozlari haqiqiy 100% juda chiroyli chiqdi. Men juda ham maza qildim. Bu san'at shunaqa narsa ekanda insonni ko'nglidagi narsani olib chiqib xalqqa yetkazish juda qiyin narsa, lekin Izzatjon mana shu narsaga erishibdilar. Qarang, ikkinchi iste'dod ekan. Men juda ham qoyil qoldim. Sizga juda ham xayrli barakali ovozingiz bundan ham shirali bo'lishini istab qolaman. Rahmat, sog' bo'ling. Hozir yana bir chiroyli nomalar tashrifi davom etyapti. 68-64 abonent egasi. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Sizni ham ishlaringizga rivojlar tilab qolaman. Izzatbek ijodingizga ravnaqlar tilab qolaman. Afsuski bugun konsertda ishtirok eta olmadik, lekin albatta Istiqlol san'at saroyidagi konsertingizga demak birgalikda inshaalloh albatta oilaviy boramiz miriqib tomosha qilamiz tog'angiz Fazliddin aka shunday bir chiroyli nomi yo'lda keldi 68-64 abonent egasi 89-97 abonent egasi kam bo'lmang ota-onangizga rahmat Farg'onadan shunday bir chiroyli nomi kelgan 07-15 abonent egasi Sherali Jo'rayevning qo'shiqlaridan ham bitta aytib bering oldindan rahmat deb o'zlarini SMS'larga yakun yasaganlar
Yana bir murojaatimiz 1191 abonent egasi, iltimos do'lana degan qo'shiqni eshitaylik degan yana bir so'rovlar bo'lyapti. Bo'ldi, teletomoshabinlarimizning talablari, tinglovchilarimizni bir sizga bildirgan baholari, munosabatlari, fikrlarini eshityapmiz. Nima qilamiz endi, Zatbek aka? Do'ladan ijro etib berasizmi? Bir ikki marotaba so'rashyapti. Agar mayli, mayli. Bilamiz albatta. Bo'lmasa ijro qilib bering bir. Bo'lmasa bunday qilaylik. Ha. Ustoz Shiroz Jo'rayev qo'shig'ini bitta aytaylik, ki orqasi ulab ketaylik. Xo'p bo'ladi. Qaysi qo'shiq ijro qilasiz? Hozir mana ulkamizga bahor fasli kelyapti. Bahorga atalgan qo'shiqlar bor. Shularni aytamiz. Albatta, nafosat, go'zallik bayrami hammaga muborak bo'lsin. Ushbu yasharish, yangilanish davriga bag'ishlangan ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Shiroz Jo'rayev ijrosidagi Bahor ayyomi qo'shig'ini eshitamiz. Shundaymi? Qaysi? O'ynataylik endi, hamma bir zerikib qolmasin. Ha, shohrog'idan. Shohrog'idan. Bo'ldi, marhamat, ijro qiling. Keldi bahor, ish qasli bor. Keldi bahor, ish qasli bor. Mashqi gul rosar qani, ish qahliga to'ldi g'ubor. Ish qahliga to'ldi g'ubor. Ahırdaki dildar kanı, şindis kanı, şiniyar kanı. Topmadım dostan asarı Ötken yılı yıllar tüyarı Hiç topmadım dostan asarı Ötken yılı yıllar tüyarı Bu yıl yana taşla nazar Bu yıl yana taşla nazar Şindus kanı, şinyar kanı Ahırda gül dar kanı Hamon aylar bog'on Nolasi suylar ravon Rostay tayin kesin jahon Rostay tayin kesin jahon Shunda stiman og'ir qani Oxirdagi dildor qani Dildar kanı, Shindistan'ın Shiniyar kanı
ahırdagi dildar xanım shundas xanım shiryor xanım ahırdagi dildar xanım dolana qo'shig'ini ijro qilib berishingiz to'rashir qo'shiqlarni aytib beramiz talablarga binoan biz bugun repertuarda yo'q bo'lib qo'ldan kelgancha aytamiz. Ahularning tizidan qarab qolding shimgina tashna qilgan zor qilgan aytgin sen bu kimgina zoru hayron dolana ay dolana dolana sada shan dolana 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 yolu toshan dolana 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 barchan barchan dolana kuz yarmi qolmay zoru hayron dolana maza qildik eshitib. Haqiqatda bu teletomoshabinlarimiz, ishonamiz ki tinglovchilarimiz ham bir yuqori bir kayfiyatda qarshi olishdi bu qo'shiqlarni degan umidimiz bor. Inshaalloh, Xudo xolasa. Zabdek ko'z tegmasin san'atingizga, ijodingizga. Rahmat. Va hozir studiyamizda yana bir ajoyib ijodkorimiz Azizbek ham ishtirok etyaptilar. Azizabdulloh. Bularni ham bir fikrlarini eshitsak, bularni ham qandaydir bir saqizda bilgan ma'lumotlari bordir yoki bir sirni ochardirlar bularmi? Balki. Marhamat Azizbek aka. Avvalambor, assalomu alaykum. Shu ko'rsatuvga yig'ilgan ham do'stim, ham ukam, Izzatbekni yaqinlari. Avvalo ukamga ulkan baxt tilayman. Xudo xolasa bizni norinimizni qolaversa Namanganimizni davrog'ini bundan da yuksak darajalarga yetkazadi degan
yaxshi niyatlar bor, xudo xolasa. Ukamizni eng avvalo yurakdan ijrolariga, yurakdan, chin dildan xonishlariga o'zimiz ham qaysidir ma'noda bir shinavandamiz. Yaxshi jihatlari juda ham ko'p. Ayniqsa oqibatliligi. Rahmat. Qachon bir biror ish qilishdan oldin albatta bir maslahatlashamiz aka-uka. Ko'p jihatlardan masalan ijodiy voqea ham bo'lganmi? Ijodiy tomondan. Xo'p, endi qiziq voqea. Qiziq voqea ko'p bo'ladi. Qaysi birini aytasiz? Bemalol aytaverasiz. Hozir hech narsa deya olmaysiz sizga. Bemalol biror bir sirlarni ochishingiz mumkin. Qiziq voqealar endi ko'p bo'ladi. Endi ijod jarayonida ko'proq to'ylar jarayonida bo'ladi. Endi keling, ukamni bugun yaxshi taraflarini ko'proq gapiray. Yaxshi tomonlarini ko'proq gapirishga arziydigan yigit. Ustozimiz mana ukamizning dadalari Ismoiljon akamizni biz yoshligimizdan eshitib katta bo'lganmiz, ulg'ayganmiz. Shu yoshlikni eslatadigan yoshligimizdagi ohangni, yoshligimizdagi jironi eslatadigan ukamizda jihatlari ko'p. Shuning uchun juda ham hurmat qilaman. Xudo xolasa ukamni ham shu xalqlar do'stligi san'at saroylarida, konsertlarida shunday qatorimizdan buzilmasdan hammamiz borib qo'llab-quvvatlab turish nasib bo'lsin. Salomat bo'ling. Ijoda ko'z tegmasin. Sağ olasın. Rahmat. Dasturumuz devam etadi. Hazır bizga chiroyli nomalar kelyapti. 0050 abonent egas. Demak, Shahrixondan Izzatbek, salom, maza qilib eshitdik. Demak, akamiz deganlar manzillari qayerda akamizni deyaptilar. Shuni sizni demak yashash joyingiz so'rashyapti. Hozir mana sizga ixtiloslari ortib, sizga shinavandalik qilib Namangan viloyati Norin tumanida. Salomat bo'ling. Hozir yana bir chiroyli SMS nomi yetib kelgan. 0501 abonent egasi Izzatbek sizga omad. Kelmasmikin qo'shig'ini eshitaylik degan murojaatlari bo'lgan. 6637 abonent egasi. Demak, barabanchi Jasurbekka akalari Nosirbek va Mansurbeklar nomidan salom deya. Mana hattoki sozandalarizga ham bir e'tibor qaratilyapti. Haqiqatda mahoratli ijodkorlarimiz ijodlariga muvaffaqiyat tilaymiz. 2095 abonent egasi Sheral Jo'rayev bandaman qo'shig'ini aytib bering iltimos. Ijodingizga omad, muvaffaqiyat tilayman. Ustozimga Qo'qondan G'ulomov, demak Nur Muhammadjon alohida SMS'ni shunday yakunlaganlar. Sog' bo'lsin. Sizni shogirdingiz borlarmi Qo'qondan? Yoki kimgadir shu murojaat qilyaptilar. 7464 abonent egasi ovozingizga ko'z tegmasin. Botir Qodirov yo'nalishidan ham bir chiroyli ijro qilib bersangiz, eshitardik maza qildi degan o'zlarini SMS'larga yakunlasaganlar. Umidbek ana shunday bir chiroyli nomi qoldirganlar. 16.04 abonent egasi. Assalomu alaykum hurmatli boshlovchi. Ayyom muborak bo'lsin. Iltimos, ona haqida eshitaylik. Ovozlariga gap yo'q deya. Ular ham shunday bir chiroyli fikr qoldirganlar. 26.67 abonent egasi. Assalomu alaykum Izzatbek aka. Demak, do'lanadan bo'lsin deya. Bular ham shu ijro qilib bo'lindi bu qo'shiq. Va eshitgan bo'lsangiz kerak, bu maktubingiz yetib kelguncha albatta shu qo'shiqdan bahramand bo'lgansiz degan umiddamiz. Juda ham ko'p nomalar bor. Izzatbek aka, keling, shu o'zingiz ijodingizda, o'zingiz yo'nalishingizda ham bir qanday qo'shiqlarni ijro qilgansiz? Shu haqida ham bir gaplashsak. Avtorlik qo'shiqlarimiz muallifligimiz qo'shiqlar ko'p. Endi oxirida bitta qo'shiq qilganmiz. Ko'rsatuv oxirida bir hali hech qayerda premyerasi ketgani yo'q. Bu ham sirida. Hozir shu qo'shiqni demak ma'lum qildingiz. Ha, ma'lum qilib qo'ydik o'sha. Nima haqida bu qo'shiq? O'zimizni tug'ilgan yurtimiz Namangan haqida qo'shiq yozganman. Namangan haqida. She'r o'zimizniki. She'r ham o'zingizniki. Ma'lum o'zimiz. Ya qoyil, qoyil. Va ayni vaqtda haqiqatda mana juda ham bir serqirra ijodkor ekanligingiz ma'lum bo'lib boryapti to'g'rimi? O'zi biz shu ko'rsatuvgacha sir ko'rsatuvida bir yangi ijodkor sifatida teletomoshabinlarimiz sizni hozir san'atingizni ko'p e'tibor qilmagan, ko'p kuzatmagan insonlar hozir sizni ko'rib guvoh bo'lib mana ko'ryapsiz qancha fikrlar kelyapti. Bundan tashqari yana ko'p nomalar bor. Keling, bo'lmasa shu qo'shiqni ijro qilib bersangiz. Mayli, albatta. Xo'p.
Birgalashib eshitamiz ajdar. Premyera tarzda yangi qo'shiqni aynan ko'rsatuvgacha sir ko'rsatuvida bir kichinagina sir, lekin katta qo'shiq deb o'ylaymiz. Shu qo'shiqni bir ijro qilib berasiz. Marhamat. Vodiyimning gavhari nurli bostonim sen g'ururim sen iftixorim qayga yurmay doim talpinganimsan Güller şehri azim, Namanganımsa. Güller şehri azim, Namanganımsa. Divane meşrebi, ellele geliyor, her kari. Semgar sağırganırsan Güller şehri azır Hemen yanımsan Hemen yanımsan Hemen yanımsan Güller şehri azır Hemen yanımsan Hemen yanımsan Güller şehri azım Hemen yanım sen Tağu kesenli şifa havası Süt bulağın aziz Min dert davası Çartağu kesenli şifa havası Min bulağın aziz Min dert davası Narın deryası dik Çok şadan kızı Alpamet gitler, şun yarık yüzü Alpamet gitler, şun yarık yüzü Nemen yanım sen, nemen yanım sen Güller şehri azım, nemen yanım sen Nemen yanım sen Ne ben yarım sen Ecdatları büyük Özbekistan
aka salomat bo'ling. Rahmat. Marhamat, o'z o'rningizni egallab olishingiz mumkin. Bizda juda ham ko'p nomalar bor. Imkon qadar yetkazishga harakat qilamiz. Vaqt ham oliy hakam dedilar. Hozir 0807 abonent egasi iltimos Shohjahon Jo'rayev qo'shig'idan ham eshitaylik Izzatbek aka. Ijodingizga omad deysimiz yakunlasaganlar. 35-38 abonent egasi barcha oila a'zolarimiz nomidan tabriklaymiz. Doimo baxtimizga sog' bo'ling. Omadingizni bersin. Deb, demak, Bekzod akangiz SMS yo'llaganlar. 8935 abonent egasi salom Izzatbek men Norindan birinchi bog'chadan Jumagul opangizman. Bog'cha xodimalari nomidan omad tilayman. Deya o'zlarini SMS'lar yakunlasaklar. 60-74 abonent egasi Qoyil o'zbegimni ham eshitaylik degan SMS'lar kelgan. 55-51 abonent egasi Izzatbek ovozingizga gap yo'q. Omadingizni bersin. Demak, Haqloboddan Nazokat opangiz SMS yo'llaganlar. 50-30 abonent egasi Uchqo'rg'ondan Shuhratjonman, salom, ijodingizga omad deya SMS yakunlasaklar. 66-09 abonent egasi Izzatbek Nuriddin Haydarovni ovoziga juda ham o'xshar ekan ovozingiz. Rahmat, ijodingizga barakot tilaymiz. Omad yor bo'lsin deya o'zlarini shunday fikrlarini bildirganlar. 64-61 abonent egasi salom, men Shahrixondan Ne'matullohman. Otajonimni aytib bering iltimos, ijodingizga omad Izzatbek aka, rahmat degan SMS'lar kelgan. 60-74 abonent egasi ijodingizga omad deya SMS yakunlaganlar. 86-88 abonent egasi Sheral Jo'rayevni qo'shig'idan bo'lsin demoqchi bo'lyaptilar shekilli. Harakat qilamiz va albatta uch ko'prikdanmiz deya SMS yakunlaganlar. 71-31 abonent egasi Namangandan Jobirxonman. Men onajonimga salom yo'llamoqchiman. Onajonim baxtimga sog' salomat bo'lsinlar deya. Ular ham SMS'larga yakunlasiganlar. 35-38 abonent egasi men Norindan Bekzod akizman Izzat aka. Demak, doimo baxtimizga sog' salomat bo'ling. Omadingizni bersin deya o'zlarini SMS'larga yakunlasiganlar. 12-36 abonent egasi assalomu alaykum Izzatbek aka. Omad tilaymiz Qo'qondan Xurshida. Demak, dada ham qo'shig'idan bo'lsin degan o'zlarini bir murojaatlari bo'lyapti. Alohida dadalari ham sizni omad tilab o'tirgan ekanlar. Yaxshimasam. 12-36 abonent egasi ota haqida qo'shiq ham so'rayaptilar. Salomat bo'linglar qadrli teletomoshabin tinglovchilar. Bu juda ham ko'p maktublarimiz bizga taqdim etib borilyapti. Endi hammasiga o'qib taqdim etishga hozir bizda vaqt yo'q. Izzatbek aka, bir teletomoshabinlarimizga yaxshi niyatingizni yo'llab qo'ying. Avvalambor sizlarga rahmat. Shu ko'rsatuvga chaqirganinglar uchun boshimiz osmonga yetdi. Shu insonlarni ham ichlariga ruh ochlaymiz. Qo'llab-quvvatlab kelganlar uchun hammasiga rahmat, tashakkurlar bildirib qolaman. Sog' bo'ling. Hozir shu yerda menda bir taklif bor. Rejissyorlarimizdan iltimos qilgan bo'lardim. Oxirida bitta chiroyli ko'taring qo'shiq bilan albatta ko'rsatuvni yakunlaymiz. Bunga tayyorgarlik ko'rib turing. Qadrli teletomoshabinlar, hurmatli tinglovchilar, barchalarga yaxshi kayfiyat hamrohligida ko'rsatuvgacha sir ko'rsatuvini keyingi sonigacha omon bo'ling deb qolamiz. Yaxshilik, ezgulik sizni tark etmasin. Hozir esa Izzatbek Xoliqovni yana bir bor sahnaga taklif etamiz. Hop, bitta qo'shiq aytamiz. Bugun o'zi kundan buyon aytadi. Eng yaxshi katta xolamni tug'ilgan kuni bo'ladi. Chinqamimizdan tabriklaymiz Xastaq nomidan. Ushlarga bag'ishlanadi. Hayal ah tezeley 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 aşk güzele güzele güzeli oh!
gece yılda da yalvaram, bülbüle boş dolanmaram. Gece yılda da yalvaram, bundan sonra inan bana, bundan sonra inan bana, bundan sonra inan bana. Baş gezele gezele gezele, ah tezele tezele tezele. Gezele gezele